Instagram ishlatgan paytida. Ha, qachondan menga подписка tashlamadingiz-ku? Onang bilan. Nigor, sizni sevamiz mana. Nigor tashabbusi bilan bugun yig'ildik. Farg'onadan kelib hammani yig'dik. Vodiy go'zali. Rahmat, sog' bo'linglar. Mana tan joning sog' bo'lsin. Rahmat yiqqaningiz uchun. Rahmat. Xudo xohlasa. Ana. Oyoq qo'shilgan ekan. Kerak. Keyin bo'lsin. Yo'q, nimaga? Dildora Niyozova bilan chiqdilar. San mahram emas. Aytganingiz kelsin. Ochilova, rosa deng. Rahmat, sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Baraka bilan ham hammasi shu Sardor ekan. Rahmat, sog' bo'linglar. Nargiz. Aha, gapir bu narsa. Nigoraxon, yaxshiyam siz bor ekansiz. Mana bizani yig'dingiz. Necha yil bo'lib ketdi, ancha bo'ldi. Siz tufayli mana hammamiz diydor ko'rishib, maza qilib, mana shunaqa chiroyli dasturxon atrofida bugun mana ziyofat beraman deb chaqirgan ekansiz. Rahmat. Keldik. Horingizga shukur. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar. Instagrammi? Aha. Nigoraxonni muxlislariga assalomu alaykum Toshkentdan. Nigorani kursdoshlaridan salom. Alloh panohida bo'linglar, sog' bo'linglar. Nigorani kuzatib turinglar. Sog' bo'linglar. Mana bolalarimiz o'ynashyapti. Taninglar sog' bo'lsin. Aziz kuzatuvchilar, mana bugun bir oyog'im Toshkentda kelib, kursdoshlarimni yig'ib, el xizmatini o'tkazib, iloyim sizlarga nasib qilsin, kursdoshlarimni umri uzoq bo'lsin, hurmat qilib kelishgani uchun har bitta bosib kelgan qadamlarga Alloh rozi bo'lsin, o'ylagan niyatlariga yetsin.